Mana, Nigor opa, полный ko'tarib bo'ldik уже, mana hamma joyini. Faqat shu mana tepalari ham, mana xonalar ham уже mana полный bo'lgan уже. Faqat shu anaqasi qoldi. Tepada seysmo poyezdi bor. Bolalar kelgan. O'sha bolalar anaqa qilib turibdi, kutib turibdi, qachon boshlaymiz deyishyapti o'shanga. Shunaqa gaplar. Mana oldilari, hozir videoga anaqa qilib yuboray. Opacham so'rayaptilar. Mana bitta xonalar ham ko'rasizmi? Hammasi bo'lim bo'lgan. Кухня bu mana. Kattagina keng ham koridorimiz, ham zalimiz. Mana ham koridorda yuramizda. Mana bu санузел. Ko'rdingizmi? Mana bu спальня, o'sha onamni. Qo'ygan bitta shkaf qo'yadigan joyi bor ana. Bu mani спальник im bu. Xudo xohlasa. Zalda Murod akam yotadilar o'zlariga anaqa раскладной divanlar. Bularni tepalarni quyish kerak, mana shu tepalarda anaqalar bor. Shularni quyib chiqishimiz kerak. Mana bularni ham temirlab qo'yganmiz, suvog'ini qilishimiz kerak mana shularni. Darvoza keladi, xudo xohlasa, 20.